Katta postli sambokiga обратный bypass qo'ygan kelganmiz. Xudo xohlasa, ramamiz mana shunaqa ko'rinishda. Pul kelay, mana shunaqa qotgan. Bu yoq tarafga mana karcherlarni ham ko'tarib qo'yib qo'yishibdi, чёткий qilib. Ustalarga o'zligiga удобство qilib, mollarni bemalol qistirsa bo'ladigan qilishgan. Xudo xohlasa, hozir bu bypasslarni chopib, o'rniga обратный bypass qo'yamiz. Ustiga химия toqqan nimadir bo'lgan, yuvib chayib yuborsa, идеальный bo'ladi bular, xudo xohlasa. Yaxshi. Bypasslarni, xudo xohlasa, o'rnatib bo'ldik. Ishlanganlar ozgina kalta kulta bo'lib qolgan. Bir amallab oldik. Xudo xohlasa, обратный bypass o'rnatildi.